do'stlar. Bugun biz sizlar bilan nalichada tayyor bo'lgan avtomobillarni qisqacha obzorni qilib o'tamiz. Bizda Donkey 008lar, Giz Max'lari nalichada tayyor. Ulardan oq, qora, salon qismi har xil ranglarda hammasidan bor. Hamda Honda Crayl'larimiz. Honda Crayl'larimiz oq, qora, lyukli 2024 12-oylari. Aito M7'larimiz bor, oq, qora ularda ham. Bunimiz oqimiz 2100 probegi bor. Narxi 35 ming. Kelsalar kelish bilan beramiz. Honda Crayl'larimizga keladigan bo'lsak, lyukli varianti. Bularimiz $16,400 kelsalar bo'ladi. Ya'ni kelsalar baholasa chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Bular yili 2024-yil 12-oy. Donkey 008larimizga keladigan bo'lsak, $31,500 dan 1 yil garantiyasi va zaryadchilar bilan olib ketsanglar bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa pastdagi raqamlarga murojaat qilinglar. Va bu yoqda Aito M7'miz qora rangli ikkita dual motorligimiz bor. Buni narxi keladigan bo'lsa $38,000. Uzr, adashib ketdim.